Bismillah, gazobloklarimiz D600 marka. Kilasi 26-27 kilo. O'ta qurisa 25 kilo chiqadi. 25 kilodan ziyod chiqadi. Ustalar dod deyishib yuboryapti. Sal kamaytirish iloji bormi dedi. Yo'q aka, sifat pasayadi deb. Bittasiga 10 kiloga 800 gram semen tushadi. Internetda aytishyapti, 16,5 mingdan dastaga qilib beramiz, u qilib beramiz, bu qilib beramiz. Akalar, o'shalar biz 125 kilo semen qo'shamiz bitta qolipga. 12 talik qolipga 125 ta qo'shamiz. Ha, ular bitta 12 talik qolipga 100 kilo semen qo'shishadi akalar. Shu narsalarga ahamiyat beringlar. Olyap turganda sifatiga, keyin sertifikat so'ranglar. Sertifikati bo'lsa, keyin olinglar. Sertifikat ham uncha-muncha olish qiyin. Chunki bular olib borib, tekshirtirib, bosimda bosib, keyin sertifikat olinadi. Biz sertifikat olganmiz gazoblogimizga. Sertifikatlangan. Sifati birinchi o'rinda sifat. Sifatini mana o'zinglar ko'ryapsizlar. Bu akalar ham 6000 ta olishdan oldin birinchi sifatini ko'rishdi. Sifatni ko'rishib, keyin olishdi.